Bir inson oromgohda har xil shirinliklar sotar edi. U atrofga qarardi va har bir bolaga jiddiylik bilan qarar edi. Bolalar konfetlarga tikilishar va undan bu konfetlarni olib qochmoqchi bo'lishardi. Ular amakini chalg'itishga harakat qilishardi. Amakisi har biriga qarardi va har bir tiyinni hisoblashga harakat qilishardi. Ular bir-birini chalg'itib olib qochishga harakat qilishardi va ularning ayrimlari olib qochishga ham muvaffaq bo'lishdi. Lekin amaki hech birlariga yeta olmadi va ularni ushlab urmoqchi edi, lekin bu istagi ham ro'yobga chiqmadi. U bu vaqtda juda ham qattiq jahli chiqdi, juda ham qizishib ketdi va shunchaki uyga qaytayotgan paytda bir cholni ko'rib qoldi. U chol unga dedi: "Turibmanki seni juda jahling chiqqan. Sen nima xohlaysan? Ayt, men ro'yobga chiqaraman." U bunga unchalik hayron qolmadi ham va unga dedi: "Men barcha narsani ko'rishni istayman." U esa shunchaki biroz kuldi va yonidan qandaydir gugurt qutisini chiqardi va "U tilaging bajariladi" dedi. Gugurt qutisini chaqdi va shu zahotiyoq qorong'ulikda g'oyib bo'ldi. U ertasi kuni atrofga qarardi, hammani kuzatardi. Qo'li biroz qichishib qoldi. Qo'lini qashidi va ko'rdiki, qo'lida ko'z paydo bo'lgandi. Bu narsa juda ayanchli edi. Ertasi kuni butun tanasi shunday qichqoqlar bilan qichishib ketar edi. U yelkasini ko'rdi va yana bir ko'z paydo bo'lganini ko'rdi. Butun tanasi, butun vujudi shunday qichisha boshladi. Butun tanasida ko'p o'tmay ko'zlar paydo bo'ldi. Ular uning deyarli hamma joyida edi. Ko'zlar uni deyarli mutlaq qoplab olgan edi. U hattoki hech kim uni ko'rmasligini, hech kim uni bunday dahshatli holatda ko'rmasligi uchun butun tanasini yopinchiq bilan berkitib olgandi. Bolalar esa bunga ko'rishar va qo'rqishar edi. Ular uzoqlashar va qocha boshlashdi. U ketayotgan edi va toshga yiqilib ketdi. U toshga yiqilganda uning liboslari yechilib ketdi va uning butun tanasini shunday dahshatli ko'zlar qoplab olganini hamma ko'rdi. Bu safar endi u hamma narsani ko'rardi. Yon atrofidagi barcha narsalarni ko'rar edi. Uning tilagi amalga oshdi. Endi u barcha narsani ko'rar edi. Lekin bu uning tilagining badali edi.